Assalomu alaykum, Xormay aka. Salomat bo'ling, keling aka. Aka, mana Mega akamizni ish pulida Instagram ko'rib kelib turdim. 250 ming so'm aka. Bo'ldi aka, mana shuni bitta o'rab bersinlar. Hop bo'ladi aka. Bo'ldi aka, siz bizga obuna bo'lganmisiz? Ha aka, mana obuna bo'lganman. Mana aka. Mana hurmatli mijoz, bizda obunachilarimiz uchun qiziq o'yin ketyapti. Sirli quti o'ynab ko'rasizmi? Ha aka, qanaqa bo'ladi u? Buni ochmasligingiz uchun sizga pul taklif qilaman. 50 ming so'm. Yo sirli quti. Xo'p, yo aka, sizlardan esdalik bo'lish uchun sirli quti. Xo'sh. Sizga aka 1 2 3 4 500, yana 500 qo'shdim. Yo pulni olasiz yo sirli quti. Yo aka, baribir sirli quti. Hurmatli mijoz, fikringizdan qaytmaysizmi? O'ylab ko'ring. Yo aka, qaytmayman. Hozir fikringizdan qaytaramiz. Qochgani shunday qo'shib olsangiz-chi. Aka, mani-manilarmi yo'q sirli qutimi? Xo'p, boshqa qo'shganga sirli qutida ko'proq. Yo'q aka, sirli quti. Qaroringiz qanday-a? Ha aka, endi ham qiziqdim. Sirli quti. Endi ham fikringizdan qaytaraman. Malibu Premier ikkisi. Shuni qo'shib olsalar-chi. Yo'q aka, endi ham qizib ketdi. Baribir sirli quti. Bo'ldi, endi to'xtataman. Oxirgisi. Qo'qon City'dan 3 xonali kvartiraga nima deydilar? Yo'q, bo'ldi, 3 xonali uymi? Endi ham qiziqdim. Ochamiz oxirisi. Hurmatli mijoz, qaroringiz qat'iymi? Ha aka, albatta shuni ochamiz. Marhamat, ochamiz unaqada. Sovg'ingizni qabul qilib oling.